Bizimiz var. Amma ekranga dostlar bu juda kuchli. O'g'lar BX'imiz bor. Bitta izaylik. Qozog'istonliklar buni yutolmagan. Qozog'istonliklar 3 yerda yutqizgan bunga. Biz bularni spokoyno urib qo'yamiz xolasi. Spokoyno yizib qo'yamiz. Tog'alarim qarro. Yizamiz xolasi. Ketdik o'g'lar. Ketdik. Tog'alarimiz qarro. Bla, turchi akajon rahmat. Tog'alar birlashamiz ketdik hamma ekranga. Go. Bitta bunga kuchini ko'rsataylik. Bitta kuch ko'rsataylik o'g'lar bunga. O'yin bo'lsa o'yin bo'lsin. Bitta kuch ko'rsataylik. Ketdik! Chiqaroringlar. Izzama. Men sampo emasman, men sardorman. Ya mirovoy chempion, ya legenda, ya trik afsona, ya oxirgi imperator bilasiz. Ketdik bobirlari. Ketdik o'g'illari. Mirovoy chempionlarim meni. Ursa o'ldirarlarim meni. Bostik o'g'illar. Let's go. Shadon bilan Abdul Shirak. Samarqandski pari. Og'ajonim men. Do'stlar, katta uradi. Do'stlar, o'g'illar katta uradi. Juda ham katta uradi. Las Vegas tog'am meni. O'g'larimizga shukr. Bir raund. Do'stlar, bir raund. O'g'amiz o'g'il. Hamma padelitsalar. Zapslarni yoqinglar. Zapslarni yoqinglar. Ketdik o'g'illar. Oxunjon aka matn shu rahmat. Oxunjon krasavchi. Bla bla to'g'ri rahmat. Bla bla to'g'ri. Like bosayotgan qo'linglar rahmat. Katta urad o'g'illar, ispitaniya bermadi. 5x'ni foydalanish kerak. Samarqandski paris. Ferrus krasavchik. Ispitaniya bermadi. 5x kimda edi otish kerak. 5x bilan o'ynash kerak o'g'illar. Ketdik. O'g'illar birlashamiz 2 minut ketdik. Hamma bo'lsam birgalikda 2 minut ketdik o'g'illar. Ketdik. Let's go. Bo'linglar. Like bosayotgan bo'linglar. Shartdan o'ynashga tuhfaytmi? Biz bilan shartdan o'ynashga bilardi tuhfaytmi? Bularni aqliga emas. Oxirjon kirasiz. Akajonim rahmat. Boringizga shukr. Oh!
Serdar Gangsti. Я мировой чемпион. Мировой чемпион. Ты в курсе, что ты впервые выиграл? Я мировой чемпион. И ты знаешь, зачем выиграл? Я закончил. Успех, сила, блядь! Играешь на 5 львов? Давай на желание. На желание 5 львов. 1 лев. 5. 1. 5. 1 лев. Не, 5. 5 лев, да?